asta unul, Zana, a spus să zic că brinci, pentru că pierdă mâna, pierdă mâna, a spus. Sonu ola, bana, avuza gata şeyle, avuzadan, bana hiç gergenden sonra bu numara geldi. Hani, 18 gata şeyle, 18'den 17 geldi. 17, o iki takı attı, sarılın üstünden, 5 ay gireydi, kim bundan, sana o numara, pasörlüğe, akoluğa su gireydi. Akoluğa su gireydi. Çünkü anlamaydı. Bunu aslında bizden ortamızda boşluğumuzda bir yerge 8 milyar kança pul köçken dedi. Bir yerge 6 tane asos buluş gerek. Bana bu agraj dinlendi bana başka bir numara bir yerge yani hamması bitteden asos uyum iski işlemaydı. Koyuştuk koşkenden işlemaydı. Bu yıllamız şu nasıl olsun şu kullanım. Bu nasıl olsun da eski şu uçun bu paçayım da tökül bir toptu. Davlat yenge uçun pul gücü atıyor mu? Kural işke. Eski narsanı bize navoy, nemezege, remontge etti, ağırı gerçlik, takılap gelip. Var bir kız yok da. Eski nasıl olsun. Ama şunge bayit kabul kılasın diye manga zastaydık yandı. Ben kabul kılmadım bunu. Zamokim kelib Oripov tabul qilman dedi. Buni maqsadi qanaqa nima tushunmadim. Kim kelib? Oripov zamokim qurish bo'yicha. Tabul qilman ekan. Qaysi viloyat qaysi tuman? Zarafshon shahar. Navoiyda Zarafshon shahar hokimining qurilish bo'limi bo'yicha. Nima? Hokim o'rinbosari. Aha. Qabul qilman aka. Qabul qilsangiz bo'lib ketasiz dedi. Vera dedi ko'p ko'p pul ko'chgan dedi. Haydi bu hokimniki manga. Aka borcha qabul qilib oling davlat nima qilib. Nima bo'lsa deb. Keyin kim ana nima qilsa o'sha javob beraveradi deganga borib mana qo'ymadi. Haydi men qabul qilmagandan keyin endi maqsad nima bo'lgan quruvchidan pul undirish bo'lganmi boshqa bo'lganmi? Aradan 15 kun 20 kun o'tgandan keyin kelyaptida dukka o'tkazib yuboribdi. To'xtang mana shu yerda hozir tushunmadi. Siz o'zi kim bo'lib ishlaysiz? Nazam hokim hozir nimaga suv olsiz, suv Qolib ketib berish bo'yicha gapirib. Men o'shani aytdim. Murun tavi joy kamar bilan boshladi buni. Mana nasos stansiyasi oldin suv, ichimlik suv, uy joy hammasi Murun tav JK qarashli. Men JK rahbar bo'lgan uchun mana shu narsani qabul qilasiz. Deganda men qabul qilmadim. Hokim buni mana ikkovda o'rtamizni qayirib endi maqsad nima bo'lgan, boshqa nima buni gapiga kirib qabul qilmadim. Hokim qabul qildi, mayli. Davlat nima qilib qabul qildi? Nima yetma bo'lmasa kamomat bo'lsa o'sha quruvchini o'zi javob beradi deganga ham qo'rqib zamokimni gapiga ishonib qabul qilmadim uni. Keyin ana o'rtadan vaqt o'tgandan keyin kelyaptidan dukka o'tdi deb qaror chiqarib deputatlar qarori chiqarib nima qilmaydim qanday mani balansimdagi narsani sanla mani ishtirokim siz deputatlar qarori bilan olaveraman ha hokimni qarori keyin hokimni pushka qilishga tushdi bular. Hamma joyga bursa hokim unday dedi, hokim unday dedi, hokim unday dedi, faqat hokimni pushka qildi. Keyin keldim, aytdim, bu ahvolga suv ichish uchun. Keldim, bir boshdan aytdim, nima qilaman, sudga berdim, sudga bir nima qilish uchun kelganim. Ishlamaydi mana narsalar, qaramoy qilib mana bu narsa zavodga qaramoy ulangan edi. Keyin men qarovul bilan gaplashib, telefonlarimni tushirib ketgan edim. Bu o'zi boshqa nimadan ulangan bu. Mana bu yerdan surib yo'q qo'yibdi bular. Mana shu yerdan promoy kelib ulangan edi. Mana bu ham 5 sochik, tusagan 5 sochik ulangan. Yana ochib ko'rdim. I registratsiya qiladigan jurnal ham. I mana yuqoriga transformatorlardan mana shlanglarga bilan promoy. Cho'ponlarga faqat suv, faqat pul ishlash maqsad. Bu promoy bilan bu zavod kelasmi qancha suv ketadi bunda? Hozir ham mana telegram suvga ketgan anamni boradida hovuza qilib qo'yganlar. Mana suv uchib qo'yadi, bir katta ozeroday bo'ladi. Bir cho'ponlarni nimasi kelib shundan ichadi suv. Mana bu yon qilsam mana shularniki. Cho'ponlarniki hammasi. Ana shundan biz ham nimamiz boshlandi. Bu yerga hech qanaqa uncha summa ham ketmagan. Eski nasoslar mana ichkari. İçimlik suyu verilen joyda ahvolimiz. Mana bu.
liniyani turibsiz mana bular. 8 yil beqarovsiz, qarovulsiz yotdi mana shular. Eski nasostansiya ham ishlamagan. Mana shu yerda. Ha, yo'q, mana shu liniyagada. Ulangan 8 yil qarovul yo'qdi, shturishtirdi. Eng ozi 6 ta qarovuli bor. Ha, 600 metrni o'g'irlab ketmishlar, qarovul. Nima, atrofiga bir tualetga ketgan payt 600 metrni kesib ketmishlar. Bo'sh shunaqa deyilgan. Shunaqa deyilibdi. Tomdan ishlari menga telefon qilib beribdi. Hamma narsa, bu narsa, pulga desa, bu zdaniyalarni hammasini ular balansiga olib tekanda, shu yerdan nariga stansiyaga ketaykun liniya, mana balansiga ketdi. Tomdan ishlari endi menga aytib, aka sizni balansiga ekan. Men aytdim, qanday bu zdaniyalarni hammasini oladi. Faqat 19-dan 18-ga ketaykun liniyani. Nimasi, menga belay ekan balansimga. Endi bu hozir yo'qolgan narsaga siz javob berasiz. Ha, yo'qolgan narsaga. Men javob beraman, lekin bu narsaga hech kim javob bermaydi. Mana qarovulni o'zgartirsak, mana nasos bitta. Mana bu nasosni men berganman kampilik, mayli, ichkarida turib. Bu ishlab turgan nasosni men bergan nasosni ichidan zapchaslarini olib o'zlariniki qilib bosishgan bular. Mana nasiyadan qani paramovodniy liniya ulangan zavodga qarab. Qaysi zavod? Nima o'zi yangi fosforit zavod ochilibdi bu yo'qdan. Hali ishga tushmagan zavod. Ta'mirlash uchunmi suv bilan? Ha, inter injener. Savaram kelaman telefonga, balam ham kelib video ko'rib ketdim-ku. Nasoslar nimalar? Mana nimalar promoy ulangan hamma. Shu kesibsizlar nima ekan? Zavodga ketgan turman. Kesmagan. O'z kesib qo'yishlar-ku, o'lim promoy mana yo'q nimadan chiqib ulangan edi. Qolmagan. Yo'q, o'z qo'yib beraymi sen bu safar gapirganingizni. Mas. O'm bir baramdan kel video ko'rdim, nima gap, biz shotchik, shotchikdan degan kattalar biladi, degan. Ha? Qo'yib beraymi sen tarzan turadi joyda. Yo'q, gapingizni qo'yib beraymi. Kerak bo'lsa ishlaydi. Ha? Kerak bo'lsa o'zlar tortib oladi. Yo'q. Nega nima kerak? Yo'q, sizga kerak emas. Mana uni kitobi bormi? Yusakniki, mashinani registratsiya qilgan. Bilmayman. Uni ham bilmaysiz. Bu qo'shiqlardan so'raysiz. Chalib kimga? Siz yana nima qilib o'tiribsiz? Kallik internet esa registratsiya qilmasangiz, yo'q bo'lsa. Teritoriyada nima qilmasa shunga yo'q beraman. Teritoriyada nima qilmasa javob berasiz. 600 metr turbani nima kesib ketgan payt 5 marta yevdim, ichim og'rig'ib, hojatga chiqqan paytim kesib ketdi deysiz. Qana shuncha narsa kesib ketadi-da? Men qaydim bilan, men sizni qarab olmagan. Men sizni qarab olmagan. Ya, bu notch shart emas. Nimani ko'rsatmoqchisiz? Bizdan transformatordan. Aha. Mana cheponlarga to'k bergan, mana aylon. Tankim tugagan, ya nimalarga to'k beradilar-da, lekin bular butun nima? Qonun 5 ha, haqiqiy nima odamlar-da bular? Mana bu ketgan yerda yotib, mana bu yerda yotgan nimalar to'kgan? Aylon. Tepaga ketgan. Chepon quduq bor, quduqqa tashab, nasos tashab, suv oladi, moliga suv beradi.
O jingilda nimadagina mana bu yerdan promaylo gusakda o'chirib ko'rdingiz-ku. Ana shunday qilib faqat pul ishlash bilan maqsadi. Keyin ham noqin gapirgan paytingizda sizni vinovat qilishga bo'lmaydi qirallar, gapirmasin, boshqa qilmasin. Ana shunday nimalar bu birinchi nimamiz. Mana bu yangi bu qo'yilmasdan oldin mana ishlab turgan transformatorimizni oddiy maslahat uchun o'chirib traktor qo'ygan. İşler turgan yaxshi transformator. Mazasini bu ishni olib, fem o'limdan endi 150 million 200 millionga ketadigan narsani arzimas masasi uchun mo'jatib gap qaravlar, men bu qaravlar narsaga javob beraman. Shu narsa ishlab turgan shera turibdi. Bunga kim javob beradi? Prokuraturasiga aytdim, boshqasiga aytdim. Bunoqa narsani ko'rmaydi ular. Bu maqsadan shu yerda yelgan pulni bu kavlamaslik. Ostin ketingdan nariga, o'z stansiyalarga boramiz. Bu yerga yo'qlardan nima gap? Xuddi mana shunaqa yo'qlardan. Yo'qlardan mana shu pul. Bu yerdagi transformatorni vash qo'chib, alyuminigacha olib, dabdalasini tortib tashaganlar. Bu yerda ham mana shu nasos yo'q. Bitta nasos bu ham ishlamaydi. Bu yerda ham mana shunday. Xuddi ana shu ahvolda. Uchta nasos nasiga. Birinchisiga ham shunday, cho'ponga o'zog'lanib, svet berib, suv berib, bekatorni faqat qarochi foyda uchun, cho'ponlar uchun bo'lyapti-da. Yo'qqa xalq, masalan, suv yetmay yozdi kun qancha nima, xalq bilan hech kimning ishi yo'q. Faqat Bu nasos stansiya. Kalit yerda bo'lish kerakmi? Qaravolga bo'lish kerak kalit. Qani eshitizga mana. Bular inter injener kalit. Bu masalan hozir endi bu bo'lgan narsani qarang. Siz ko'rsatgan narsangiz faqat to'p hujjatni ko'rsatib berasiz endi. Aha. Keyingi etapimiz. Hujjatlaringiz qayerda? Hujjatlarimiz hokimiyatda. Hujjat ham yo'q, qo'lingizdagi hujjatlar bor. Assalomu alaykum. Men Navoiy viloyati Zarafshon shahar Murunto qo'rg'on uy-joy kommunal bo'limida rahbar bo'lib ishlab kelaman 2022-yildan buyon. Mening murojaatim O'zbekiston Respublikasi prezidentiga, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasiga, O'zbekiston Respublikasi xavfsizlik xizmatiga. Mening murojaatim shunday ibratki, bizni 3 nasos stansiyamizni ta'mirlanishi ko'chirilgan mablag' yuzasidan qilingan murojaatimizda birinchi sudda yutib chiqdik, ikkinchi, uchinchi sud O'zbekiston Oliy sud kasting Oliy sudgacha borib nima qildik, lekin kassatsiya hech kim daha Navoiydan u yog'iga keyin hech kim nima fikrimizni eshitmadi ham, nima O'zbekistonga men uyaltirmoqchi emasman, qonun bor yo'qligiga ishonmayman bo'ling. Daje Oliy sudda bizni hech kim eshitmadi. Kassatsiya shikoyatlari berdik. Mana Oliy sudga berilgan kassatsiya shikoyatlarimizga daje chaqirtirmay turib ham javob o'z kuchida qoldirildi deb javob berilardi. Men xohlardimki, O'zbekiston o'sha bosh prokuraturasidan xavfsizligidan tekshiruv komissiyasi xizmati tayinlanib, tekshiruv tayinlashingizni so'rab qolardim. Ular shunday o'ratki, tugallanmagan nasos stansiyalarini oldingi rahbarlar tugallanmagan izlanmalarni pechat podpis qilib qabul qilib olishgan. I men qabul
Qilichmanga to'g'ri kelgan paytda qabul qilmayman degan paytimda Zarafshon xalq deputatlar qarorini chiqarib, mani ishtirokimsiz deputatlar qarori bilan Navoiy davlat unitar korxonasi issiqlik manbayiga mani ishtirokimsiz mana balansimdagi narsalarni deputatlar qaroridan o'tkirib berilgan. Bu murojaatimizda ko'rganda deputatlar ishtirokida olib berish mumkin emasligini birinchi sudda nimasiga yetdik biz. Tushunib yetdik, olib berilmasligini. Shunga mani nima kelib masalani joyida aniqlik kiritib, qonuniy yo'lda hal qilib berishlaringizni so'rayman. Men shu narsalarni inobatga olib respublikadan taftish tekshirish komissiyasi kelib, bor narsani yuzaga chiqarib, ham oqilona tekshirib, qaror chiqarishlarini so'rab qolaman. Men bu narsalarga men hech qanaqa nimam yo'q. Agar men yegan bo'lsam, bu yerdan aybdor bo'lsam, men o'zim bu narsalarni ko'tarib sudma-sud yugurmasdim. Orqasini kavlashtirmasdim. Shuni yana bir bor iltimos qilib qolamanki, respublikadan tekshiruv taftish tayinlanib, bu narsalarni aniqlik kiritib berishlaringizni so'rab qolaman. Mana shu nasos stansiyalarimiz qurilish davrida ketgan pullar, mana 3 ta transformatorlar, ketgan ichimlik suv quvurlari hammasi ketganlarini qanday holatda bilib kimlar tomonidan ketganlariga hammasigacha isbotlab bo'yinlariga qo'yaveraman. Bu meni davrimda masalan bo'lmagan narsalar. Mana shuncha yil turgan suv quvurlari o'g'irlanib kesib ketilmoqda. Hammasini qonuniy tartibda tekshiruv tayinlanib, hammasiga chek qo'yishlaringizni so'rayman. Bu narsalar bilan men kurashayotganim bu kattalarga yoqmayapti. Maqsad bilan mani ishdan chetlashtirsa, ishdan nima qilsa, maqsad bu yerdagi ketgan shuncha milliard pullar, shuncha o'g'irlangan narsalar hammasi yo'q-yo'qdi bo'lib ketish sababli ular harakat qilibdiki, mani ishdan chetlashtirishga, ishdan bo'shatirishga harakat qilib, turli bahonalarni qilib, 600 metr mana shuncha turgan 159 diametrli suv quvuri shuncha 8 yil beqarovul turdi. Hozir 6 ta qarovul turgan paytda 600 metr 159 turba o'g'irlanib, u ham tomdi tuman ichki ishlar tomonidan menga telefon qilibdiki, aka sizni balansizda ekan. Qanday nasos stansiyalari oladi-yu suv quvur mana balansimga qoladi. Neujeli o'sha yerda qarovul turibdi-da, qarovul bir hojatga borib kelgancha 600 metr turbani kesib o'g'irlab ketishi mumkin. Shunga hammasini eshitib, ko'rib, qonuniy oqilona qaror chiqarib, tekshirish tayinlashingizni so'rab iltimos qilib qolaman. Shu yerda yana sizlarga bir narsani qo'shimcha qilib aytmoqchimanki, Zarafshon shahar prokuraturasi tergovchisi Mahmud Madatov 15 noyabr kuni bizlarga chaqiruv qog'ozi, men Zarafshon shahar prokuraturasiga chaqiruv qog'ozi berib, soat 10:00 kelasizlar deb. Biz Zarafshon shahriga borsak, u inson Murontov qirg'oniga uy-joy kommunal bo'limiga kelib, bizlarni so'raganda, bizlar javob berdik. Biz Zarafshon shahrida prokuraturada o'tiribmiz. Bizga jon chaqiruv qog'oz bergandi. Nazang endi Murontov kelasan deb. Nimaga odamni o'ynaysizmi siz? Zarafshon chaqirdiz, biz Zarafshon keldik. Boramiz, keling mayli shu yerga, mana chaqirdiz, keldik biz. Desak, сразу 4-5 ta mahalla raisi odamlarni yig'ib, uy-joy kommunal bo'limi eshigini zamoqlarni bolta bilan buzib, biror narsa hujjatlarni qoldirmay, hammasini terminal apparatlargacha, o'zimiz xususiy mulkim bo'lgan noutbuklargacha hamma narsani, biror narsani qoldirmay olib ketgan. Hozir biron 12 kundan bo'lsa ishchilarimiz hammasi bekor ishsiz o'tiribdi. Xalq to'loviga kelgan paytda to'lovni ololmaymiz, xalqda noroziligi kuchayapti. To'lovni olmasanglar, yetta bizani qarzdorligimiz ko'paysa, keyin to'la degan paytlaringizda to'lay olmasak, bu yo'ldan xalqda noroziligi kuchayapti. Bugun borib nimaga aka terminallarni bering,
shuni ishlay ishsiz qolib o'tiribdi. Yo'q desak bermayman. Hokimiyatga boringlar. Nima o'rib tutoldiga dedi. O'rib tutoldiga ishlan borgan paytda u qaytib prokuraturaga telefon qilib ikki o'rtada o'yin qilib bermayaptilar. Gapirsam men xolagan ishimni qilaman. Menga Zarafshon hokimi aytgan libboy bir narsani bo'yniga qo'yib ishdan olib tashlang. Kerak bo'lsa qama deb menga Zarafshon hokimi buyruq bergan deb bilganimni qilaman. Bundan kerak bo'lsa ziyodisini qilaman deb shunoqin ta'zir o'tkiroqdi ishchilarimizga. Men yana so'rab ko'rardim Zarafshon shahar prokuraturasi tergovchisi Mahmud Madatov ustidan tekshirish tayinlanib qonuniy chora ko'rishlaringizni iltimos qilib so'rab qolayin. Bu murojaatlarim xudo xolasa Respublika prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga yetib boradi degan umiddaman. Yana bir bor iltimos qilib so'rab qolaman. Hurmatli prezidentimizdan va Respublika bosh prokuraturasidan iltimos qilib so'rab qolaman. Xizmat tekshirib tayinlab taftish o'tkazishingizni iltimos qilib so'rab qolaman.